Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti Kun Zamon kanalida. Barcha ma'lumotlar tekshirilgan va xolisona baholangan. Shu sababli ikkilanishga hojat yo'qdir. Endi esa bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumov vafot etdi. Madaniyat vazirligi marhumning oila a'zolari va barcha yaqinlariga hamdardlik bildirib, chuqur ta'ziya izhor etgan. Xonanda 1969-yil 5-martda Qirg'iziston Respublikasi O'sh shahrida tavallud topgan. 1991-yilda O'zbekiston Davlat San'at institutini tamomlagan. Shuhrat Qayumov Milliy teleradiokompaniya tizimida uzoq yillar suxandon sifatida ishladi. Shuningdek, xonanda sifatida ham muxlislar qalbidan joy oldi. Uning o'limi sababi aniq keltirilmagan. U 2016-yilning bahori va yozida salomatligi yomonlashganligi tufayli xorijda borib davolanib turgan. Marhumning oila a'zolariga hamdardlik bildiramiz. Samaradagi vatanga qaytish uchun navbat kutayotgan o'zbek muhojirlari lageri. Telegramdagi Samara shahri va viloyatiga oid ma'lumotlarni yoritib borish bilan shug'ullanuvchi 63ru kanali viloyatda vatanga qaytish uchun navbat kutayotgan o'zbek muhojirlari lagerining ko'lami tobora kengayib borayotganligi tasvirlangan video bilan bo'lishdi. Samara yaqinidagi muhojirlarning palatka lageri sezilarli darajada kengayib bormoqda. Buni mahalliy blogerlardan biri tomonidan havodan turib olingan video ham ko'rish mumkin bo'ladi. 1-oktyabrdan chegaralarning ochilishi bilan muhojirlarning uyga qaytishi bilan bog'liq vaziyat hal bo'lishiga umid qilamiz, deb yozadi Telegramdagi kanal muallifi. Avvalroq Rossiya bilan O'zbekiston o'rtasidagi muntazam aviaqatnovlarni tiklash bo'yicha O'zbekiston Transport vazirligi, Rossiya Transport vazirligi hamda aviatsiya hukumati bilan bir necha bor muzokaralar olib borgani, biroq Rossiyaning koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash bo'yicha maxsus komissiyasi ushbu taklifni rad etgani to'g'risida xabar berilgan edi. Bosh vazir o'rinbosari Aziz Abduhakimovning ta'kidlashicha, hozirda Rossiya va Qozog'iston chegara hududida to'planib borayotgan O'zbekiston fuqarolarini olib kelish uchun charter poyezd qatnovlari amalga oshirilib kelinmoqda. Shuningdek, Qozog'istonning Rossiya bilan chegaradosh hududlardagi fuqarolarini olib kelish bo'yicha charter avtobus qatnovlari amalga oshirilib kelinmoqda. General Bobojonovning o'g'li Qishloq qurilish bank raisi o'rinbosari etib tayinlandi. Qishloq qurilish bank kuzatuv kengashining tegishli qaroriga asosan bank boshqaruvi raisiga yangi o'rinbosar tayinlandi. Bu vaqtda bank axborot xizmati xabar berdi. Unga ko'ra, Boboxon Bobojonov Qishloq qurilish bank boshqaruvi raisi o'rinbosari etib tayinlandi. Bobojonov bunga qadar O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki va Qishloq qurilish bank tizimida turli lavozimlarda hamda Toshkent Davlat yuridik universitetining moliya iqtisodiyot ishlari bo'yicha prorektor vazifasida faoliyat yuritgan. Rossiyadan 2000 ga yaqin o'zbekistonlik olib kelindi. 21-yil sentyabr kuni Rossiyaning Novosibirsk va Samara viloyatlaridan 2000 ga yaqin O'zbekiston fuqarosi maxsus poyezd reysida ortga qaytarildi. Bu vaqtda Transport vazirligi xabar bermoqda. Vazirlik ma'lumotiga ko'ra, O'zbekistonga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan Toshkent, Novosibirsk, Toshkent, Toshkent, Kinel, Toshkent yo'nalishlarida Rossiya Federatsiyasining Novosibirsk va Samara viloyatlariga O'zbekiston fuqarolarini vatanga qaytarish uchun ikkita poyezd yuborilgan edi. Joriy yilning 18 sentyabr kuni O'zbekiston temir yo'llari aktsiyadorlik jamiyati poyezdi 854 nafar yo'lovchi bilan Novosibirsk stansiyasidan yo'lga chiqqan edi. Bugun ushbu poyezd O'zbekistonga kirib keldi va POP 2 stansiyasida kutib olindi. Ushbu reys orqali olib kelingan barcha fuqarolar Namangan viloyati transport boshqarmasi tomonidan ajratilgan avtobuslarda POP tumanidagi karantin zonasiga yetkazildi. Shuningdek, 938 nafar o'zbekistonlik bilan 19 sentyabr kuni Kinel stansiyasidan O'zbekistonga jo'nagan poyezd Toshkent Janubiy vokzaliga yetib keldi. Ushbu reys orqali olib kelingan barcha fuqarolar avtobuslarda Toshkent viloyatidagi karantin zonasiga yetkazildi. O'zbekistonlik 336 nafar fuqaro Amur viloyatidagi zavod qurilishida ishlash uchun jo'nab ketdi. O'zbekistondan 336 nafar fuqaro 20 sentyabr yakshanba kuni Rossiyaning Amur viloyatidagi gazni qayta ishlash zavodi qurilishida ishlash uchun charter reys orqali jo'nab ketdi. Bu vaqtda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, 2020 yilning avgust oyida Rossiyaning neft va gaz ilmiy tadqiqot va loyihalashtirish instituti rahbari o'rinbosari boshchiligida qator
ish beruvchi kompaniyalar vakillaridan iborat delegatsiyaning O'zbekistonga tashrifi doirasida fuqarolarni yirik qurilish obyektlariga ishga jalb qilish, ular uchun qulay sharoitlar yaratish va boshqa masalalar bo'yicha kelishib olingan. Ushbu kelishuvga muvofiq, bugun 336 nafar o'zbekistonlik Rossiyaning Amur viloyatidagi gazni qayta ishlash zavodi qurilishida ishlash uchun charter reys orqali jo'nab ketdi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi axborot xizmatining xabar berishicha, ularning transport, ovqatlanish, patent va yashash xarajatlari, agarda ishchida kasallik aniqlansa, ularning davolanishi ish beruvchi kompaniyalar tomonidan ta'minlanishi, shuningdek, oylik ish haqi o'rtacha 40-60 ming rublni tashkil etishi belgilangan. Fuqarolar 14 kun karantindan so'ng belgilangan epidemiologik talablar va karantin cheklovlariga rioya qilgan holda qurilish obyektlarida ish boshlaydi. Ta'kidlanishicha, 2020 yil yakuniga qadar 5 mingga yaqin fuqarolarning mazkur zavod qurilishiga ishga jalb qilinishi rejalashtirilgan. Qizlarni Turkiyaga fohishalikka yuborgan shaxs qo'lga olindi. Joriy yilning 12-sentyabr kuni Dilfuza ismli shaxs Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat qilib, Shahina ismli tanishi uni Turkiyaga fohishalik qilishga yuborayotganligi ma'lum qilgan. Murojaat va olingan tezkor ma'lumotlarga asosan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash boshqarmasi, odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilgan. Dilfuza ismli fuqaro tomonidan aytilgan Shahinaning shaxsiga aniqlik kiritish choralari ko'rilgan. O'zini Shahina deb tanishtirgan shaxs aslida 1990-yilda Toshkent viloyatida tug'ilgan Zokirova shaxsida bo'lib chiqqan. U Dilfuzani 14-sentyabr kuni Turkiyaning Istanbul shahriga yuborayotgani aniqlandi. Zokir va shaxsda yana 3 nafar qizni fohishalikka yubormoqchi bo'lganida qo'lga olingan. U qilgan ishidan pushaymondaligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, Dilfuza ismli fuqaro moddiy tomondan qiynalganligi sababli Turkiyaga fohishalik qilish uchun ketishga rozi bo'lgan. Qayd etilishicha, barcha yo'l xarajatlarini O'zbekistonda shaxsda qoplagan. Turkiyada esa boshqa bir fuqaro bo'lgan. Hozirda Turkiyaning tegishli idoralari bilan uning shaxsini aniqlash ishlari olib borilmoqda. Rossiyada o'zbekistonlik mehnat migrantlariga 2020 yil 15-dekabrgacha imtiyozlar beriladi. Rossiya Federatsiyasi va O'zbekiston Respublikasi o'rtasida mehnat migratsiyasi sohasida bir qator masalalar yuzasidan muzokaralar o'tkazish va aniq kelishuvlarga erishish maqsadida O'zbekiston bosh vazirining maslahatchisi Xayriddinov boshchiligidagi delegatsiyaning tashrifi doirasida Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirining birinchi o'rinbosari, politsiya general-polkovnigi Garavoy bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv Rossiya Federatsiyasi hududidagi o'zbekistonlik mehnat migrantlarining holati, xususan Rossiya Federatsiyasi prezidentining amal qilish muddati uzaytirilgan 2020 yil 18-apreldagi Rossiya Federatsiyasidagi xorijiy fuqarolar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquqiy holatini yangi koronavirus infeksiyasi keng tarqalishi xavfi munosabati bilan tartibga solish bo'yicha vaqtinchalik chora-tadbirlar to'g'risidagi 274-sonli farmoniga alohida urg'u berildi. Rossiya tomonining ma'lum qilishicha, ushbu farmonga muvofiq Rossiya Federatsiyasi hududida nolegal bo'lib turgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari ro'yxatdan o'tish va ruxsat beruvchi boshqa hujjatlarning amal qilish muddati tugashidan qat'iy nazar, yashash manzili bo'yicha Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirligi organlariga murojaat qilib, 2020 yil 15-dekabrga qadar mamlakatda bo'lishni qonuniylashtirishi mumkin. Fuqarolarga nisbatan ma'muriy chiqarib yuborish, deportatsiya qilish, ilgari berilgan vaqtinchalik yashash uchun ruxsatnoma, yashash uchun ruxsatnoma, ishlash uchun ruxsatnoma va patentni bekor qilish, shuningdek, Rossiyaga kirishni taqiqlash kabi choralar qo'llanilmaydi. Shu munosabat bilan Rossiya hududida nolegal holatda bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini berilgan huquqlardan foydalanib, mamlakatda bo'lishni qonuniylashtirishga chaqiramiz.